Rastamoshka ochilsa okeymi? Okey. Haqiqiy uyim joyim deydigan ayol dadasi. Sovg'ani 8-inchi martadan keyin olib bering, arzon bo'ladi deydigan xotin haqiqiy xotindir. Topgan pulim umrimning oxirigacha yetadi. Agar ertaga o'lib qolsam, dedi Ahad Qayum. Diqqat, diqqat, bizda tezkor xabar. Yaqinda bir talaba yigit menga Gentra avtomobilni beringlar deb portalga yozibdi. Portal uning talabini qondirdimi? Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Qani nima gaplar portalda? Portalda nima gaplar? Portalda nima gaplar? Qani muammolar ko'pi? Qani? Qaysi bittasini aytay? Portal chiqdi bor-ku. Kuniga muammo. Odamlar shunday kutib o'tirgan ekanda, nima kesa yozyapti? Iti o'lsa ham, mushugi tuqsa ham, eshagini birov mashina urib ketsa ham, boshqa qilsa ham hamma narsani yozdi. Mana muammolarni qarang. Oxiri yo'q, oxiri. Ayrim muammolardan o'qib beramiz. Qani? Mana mana bu yoqda yozibdiki, bizni mahallamizda svet chiroq o'chyapti. Eski tarixiy muammo-ku bu. Buni arxivga tashlaylar. Bu 2-3 yildan beri yozadi. Hayron qolasan. Menga ham dahshat kelibdi. Qani? Namangan viloyati Chust tumanidan. Aha. Iltimos, ismi sharifimni sir saqlanglar. Oshkor qilmanglar debdi. Mani oshkor qilmasang aytdi. Oshkor qilmaymiz. Taniyman uni. Mani qo'shnim kundan kunga boyib ketyapti. Iltimos. Shuni aniqlanglar. Bu yerda bir gap bor. 3ta nuqta. Tekshirish kerak meni uni. Tekshirish kerak. Biz kim? Ya biz kimmiz biz? Odamlar ko'rolmaydigan bo'lib ketdi. Ya boy bo'lsa boy bo'lib yuravermaydimi? Mana buni qarangda. Qani? Er so'rab yozganda menga 45 yoshgacha erkak kerak. Tagli tugli, toparman, tutarman. Shaharda uyi bo'lsin, ikki xonali, tagida mashinasi bo'lsin. Yigitga turmushga chiqaman. Yoshi 45 yoshgacha bo'lsin. Ismim deb yozib qo'yganman bu yoqqa. Mana xuddi shunga o'xshagan narsa kelyapti. Aha. Faqat xotin so'raganda. Yoshim 40 da. Iltimos, menga xotin kerak. Ikkita bolam bor. Bu xotin tug'maydigan bo'lsin. Chunki bolalarimga g'amxo'rlik qiladigan odam kerak. Bo'ldi, to'xtat, bu necha yosh? Muammo hal. 28 mi? Ha. Bitish qilaylik. Ana shu ikkalasini uchrashtirib tug'ish tug'masligini o'zi hal qilib oladi. Men Muhammad traktorchini qo'shnisi Yusuf Aravakashman. Sizlardan iltimosim, televizorda har xil seriallarni qo'ymanglar. Kecha mana biz oilaviy serial ko'rayotgan paytimiz, nomart muttahamlar katagimizdan 12 ta tovug'imizni o'g'irlab ketibdi. Oy, odamlarga hayronsan. Bittasi svetli yo'qinglar deydi. Bittasiga svet bo'lsa, tovug'ni o'g'irlab ketadi. Nima qilish kerak? Muammoni zo'rini qaranglar. Buni sizlar ham bilsanglar kerak. Andijon viloyatidan kelgan ekan. Ha, bo'ldi, bilamiz. Shu yil o'qishga kirgan ekan. Menga deyapti, bitta yangi Gentra avtomobilini olib bersanglar. O'qishga hayda borib, haydab kelardim. Uyim uzoqligi sababli deyapti. Bizni qishlog'imizdan o'qishga qatnash qiyin bo'layapti. Iloji bo'lsa avtomat karobka mashina bersanglar. Yana boshlang'ich to'lovini stipendiyalarimdan yig'ib, ozroq to'layman deb yozgan. Bu men tushunishim bo'yicha otasidan so'raydigan narsani portalga yozibdi. Bitta ish qilaylik. Bir oydan beri, bir yarim oydan beri ish qilmayapsiz. Ish bo'lmayapti. Mana shu bolalar masalasini hal qilaylik. Turinglar. Zo'r bo'ladi. Ishlarimiz rivojini bersin. Bir xursand bo'lsin, ha. Shunaqa. Mana kelyapti. Bo'ldi. Qalay o'z jiyan? Shuygami polvon? Rahmat, rahmat. Maladis. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Assalomu alaykum, yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Menmi portalga yozgan? Ha, ha, o'sha men. Portalga yozgancha soch tozang bo'lmaydimi? Ha, yo, dars qilayotgandim shunga. Dars qilayotding. Ey, men qara. Yana bir portalga yozsang, sartarosh ham topib beramiz. Ha, yo'q, qo'ysangizchi, aka. Gap yo'q. Abadog'i bilan birga yozgan, xo'pmi? Xo'p, qani, to'lovlari bo'ldimi? Yaxshi. Bo'ldi, qo'l qo'ydirdi. Mana 5 million. 5 million bo'ldi, bo'ldi. Qo'l qo'ydirdingmi? Qo'l qo'yilgan, qo'yilgan. Bo'ldi hammasi. Mana, seni ham masalangni hal qilib beramiz, rasmiy. Rahmat, aka, rahmat. Gentra deding, gap yo'q, hal qilding. Yana avtomatdan so'rabsan, ha? Ko'rinmaydi Gentra. Men qara. Senga Gentra masu. Gentra nima qilasan? Ha, pulini to'lab, yo pulini to'lading. Eshiklari yaxshi yopilmaydi. Taydan suv o'tadi. Oynalar ko'tarilganda chiq, hali yomg'ir yoqqanda chiq qilib miyangga chiqib yuboradi. Hammasi bo'lmaydi. Injiq mashina. Keyin 6 oy, 1 yil kutishing kerak bo'ladi. Shuning uchun ukajon, men qara. Senga Gentra masu, boshqasi va.
Malibu! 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 Meni kim shu? Malibu! Nahotki! Malibu! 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 Dada, oye! Malibu! Ey xudo! Ey xudo, o'zingga shukr! Ey xudo! Rahmat aka, portalga ishonmasdim. Mana ishondim. Rahmat aka. Voy, ishlaydi. Rahmat aka sizga. Rahmat. Rahmat. Portal ishlamaydi degandi. Mana ishlayapti ku portal. Ishlaydi portal. Malib, o'ynaysizlar portalda. Malibu. Mana qara, qara. Malibu. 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 Rahmat, rahmat. Bu qarang. Kirakam bu. O'zim artaman mana, o'zim. O'zim artaman buni toza qilib. O, mana mana. Nomerlarni oldilarni yashlab. Ha, o'zim artaman. O, qara qo'llar epchil ekan, ha? Yashlab tozalab. Tozalab, tozalab tashla. Xo'sh qolmasin, shukr. Ey, yaxshi. Kiyaba. Mazza qilding? Mazza qildim. Mazza qilding, rahmat. Endi qara. Sovg'asini olib kelgan jetrasini, ha. Bitta buni quchoqla. Yo'q, ey, o'zim. Ha, bitta quchoqlasin. Deb o'yladi, ammo rost vaqtda shey. Mana! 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 Tormuz ham tormuz ham ishlaydi. Dahshat ukajon. Endi mana ushla. Diditchangni ushla. Bantikchasini kesamiz. O'tir. Tandaradan, tandaran, dandandan. Ko'tarib o'yna oyoqlaring. Ko'tarib chiqasan oyoqing. Bilasanmi ishi? Bilasan ha? Bilasanmi? Ke. Ha. Dandaradan, dandaradan, dandandan. Ana endi tush. Tush, senga ko'rsatay. Qara, endichi, shunday minasan-da, menga qo'yib borasan zinglatib, shunday aylanib, rektorlarning oldiga borib. Tormizni ham bosib qo'ying, tormizini. Bu ko'tarmoqchi bo'lsan, ko'tarilmaydi. Ana, tushundingmi? Ana shunda borasan. Men qara, ana u jentrani yaxshi o'qisang, o'zingni pulingga olasan, tushundingmi? Av, mali bu. Ey, mana. Mana, sana jentrang mana shu. Malibu ham bo'ladi. Tushundingmi? Keyin senga bitta gapni aytay ukajon. Portal degani inangni uyi emas, tushundingmi? U yoqqa o'zini mana bunaqa narsalarni emas, katta-katta muammolarni yozadi. Bo'ladigan muammolarni yozadi, tushundingmi? Agar bular men jentraga yozuvdim, velosiped berib ketdi desang, shu velosiped ham olib ketamiz. Yo'q kerak emas. Yo'q kerak. Yo'q. Kerak bu, a bu. Yeah. To'lovchi, to'lovni qilganman. Ha, biskasi uchun to'lovmi? Ey, menga qara. Jentri yo'qdim, xafa bo'lmagin. Buni ham laqabi jentri. Mana, mana bittiga jentri emlemasini olib chiqib olasan, gazini bosib qayda borasan. Endi bu yoqqa yozsang, soch to'lib yoz.